Bugun ko'pchilik so'ragan beshtasi birda edi. Bu safar sizlar uchun oltitasi birda qilib olib keldik, akalar. Oltitasi, yana undan tashqari перчатка si, набор ключ i bilan. Ko'rib turgan aralaringiz mana akkumulyatorda ishlaydi. Bu tokli emas. Bitta ishlatib tekshirib ko'rsatamiz hamma narsasini mana. Akkumulyatorda ishlaydi. Bitta ishlatsin, ko'rsatamiz. Endi shurpoyorni ham mana ko'ringizlar. Uy uchun hamma narsasi komplekt qilingan. Shurpoyor so'rovchilar uchun shurpoyorlari bilan. Batareykalarini ham 20 volt katta batareyka qo'yilgan. Batareykalari ham 20 voltli. Yana zaryadkalarini ham ko'rsatadi bu. Mana bosgan vaqtda mana zaryadkalarini ham ko'rsatadi. Indikatorni ko'pchilik so'raganlar uchun. Undan tashqari akkumulyatorning болгарка lari mana. Mana shu narsani o'zi, akkumulyator болгарка ni o'zi ham 110, 120 dollar turadi. Bittasini o'zi, akalar, sizlar 100 dollarga aytgan shuni hammasini olasizlar. 100 dollarga 1 300 000 so'mga shu yoqda ko'rib turgan hamma narsalaringiz. Shurpoyor, elektron arra, undan tashqari лазерный уровень, undan tashqari perforator. Bu tokli emas, bular hammasi akkumulyatorda ishlaydi. Tok yo'q joyda ham ishlatsa bo'ladi ustalarimiz uchun. Undan tashqari mana metrlar hammasi komplekt qilib beriladi. 100 dollarga, 100 dollarga aka, endi buni ham xarid qilib otmasangiz bo'lmaydi. 100 dollarga bularni hammasi attiga 100 dollarga. Undan tashqari uyim uchun so'ragan ключ набор so'rovchilar uchun ключ набор da ham to'rt qatorligi bir mayda ключ lari, ikki, undan tashqari uch, hamma narsasi to'rt, uni hammasi 1 050 000 so'mga atiga kelib, sumkachalik yana ko'tarib bemalol ishlarda olib yursalaringiz ham bo'laveradi. 1 050 000 so'mga bu atiga kelaverasizlar. 213 ta pikseli bor, ya'ni u 213 ta набор i bor 1 050 000 so'mga atiga. Sifatlari zo'r chiqqan. Mana ko'rib turgan hamma narsangiz ichida joylashgan. 1 050 000 so'mga kelib, ключ набор xohlasangiz 100 dollarga 6 tasi birda набор imizni olib ketishlaringiz mumkin. Like, подписка ni bosib qo'yish esdan chiqmasin. Jonlaringiz sog' bo'lsin.